Assalomu alaykum yana bir bor. Biz o'tgan safar loyiha boshlagandik, kichik loyiha. Boshida Lolazor reyting deb nomlamoqchi bo'ldik, keyin oxirida xulosa qildikki, bu yangi loyihamiz nomi Lola qizg'aldoq bo'ladi. O'tgan safar esingizda bo'lsa, biz filmlar haqida gaplashgan edik. Oxirgi paytda ko'rgan va bizga umuman olganda yoqqan filmlar va tavsiya etmoqchi bo'lgan filmlarimiz haqida kichkina tavsiyalarimizni bergandik. Bugun seriallar haqida gaplashmoqchimiz, chunki seriallar kino bozorida o'zini o'rniga ega bo'lib boryapti va biz juda ko'p holatlarda bo'sh vaqtimizni va umuman olganda dam olish kunlarimizni serial ko'rish bilan o'tkazyapmiz. Bu hech kimga sir emas. Shunga agar qarshi bo'lmasanglar, bugun biz yoqtirgan va tavsiya qiladigan, balki oxirgi paytda ko'rgan seriallarimizni aytsak, ikkitadan serialni nima deysizlar? Men yoqadigan, juda yoqadigan seriallardan biri, bu endi bir necha sezondan beri, bir necha mavsumdan beri davom etayotgan serial, bu Milliardlar. Да. Billions, milliardi seriali. Men juda ham tavsiya qilaman, ayniqsa biznes sohasi, talabalar uchun, huquq sohasidagi mutaxassislar uchun ham juda foydali bo'ladi. Amerikadagi biznes va davlat o'rtasidagi munosabatlar, huquq tizimidagi munosabatlar qanday yo'lga qo'yilganligi, u yerda qanaqa muammolar mavjudligi to'g'risida juda ko'p axborotlar olish mumkin va umuman olganda odamlarning munosabati, ota va farzand va nevaralar o'rtasidagi hatto munosabatlar ham butunlay boshqacha tasvirlangan va o'zi Behzod Hoshimov bilan ko'p gaplashganimizda bitta fikrda aytamiz-u, bizga qani endi bizga Amerikaning muammolari bo'lsa deb. U yerda juda katta Amerika muammolari ko'rsatilib o'tilgan va qani edi bizga o'shunaqa muammolar bo'lsa, umuman oligarxiya masalasi bor, Amerikada bor oligarxlar bu sir emas va ular davlatga qanday ta'sir ko'rsatadi, davlat amaldorlarni qanday sotib olishadi va qanday korrupsion bitimlar amalga oshadi, bular haqida ham juda ko'p ma'lumotlarni olishingiz mumkin, o'zingiz fikrlaringizga, dunyoqarashingizga ega bo'lasiz. It's across the other guy business. It's like Highlander. There can be only one. Kill a fresh bull. Ikkinchi bir men tavsiya qiladigan film bu juda men hissiyotli qabul qilgan seriallarimdan bittasi bu Yellowstone seriali. Bu misol uchun Amerikadagi ko'pchilikda shunaqa nimalar bor-u, shtamplar bor, oila yorliqlar bor. Amerikada oila munosabatlari, oiladagi ota va farzandlar, aka-ukalar o'rtasidagi munosabatlar haqida har xil yorliqlar bor. Shu yorliqlarni men nazarimda buzadigan serial, parchalaydigan serial bu Yellowstone. Shu yerdagi bir katta yer egasini va bitta katta oilani tarixi, o'sha yerdagi kurashlar, oiladagi munosabatlar, umuman ayollarni Amerika jamiyatidagi roli, ayollarni Amerika oilasidagi roli haqida juda ko'p ma'lumotlarni olish mumkin va tarixga qiziqtiradi, o'z-o'zidan sizni geografiyaga qiziqtiradi, tabiatga qiziqtiradi. Misol uchun men qachonlardir bir film ko'rganimda Belgiyaga, Bryugega borishni o'zimga maqsad qilib qo'ygandim va bu maqsad amalga oshgan. Va men o'zimga bir maqsad qo'yganmanki, qachonlardir endi Amerikaga boradigan bo'lsam, men albatta Yellowstone ga boraman. Montana, Wyoming ikkalasi. Albatta, albatta sizlar ham sherik bo'lsanglar, men juda xursand bo'lardim. Yellowstone, uni albatta ko'rish kerak. Progress. Can't stop it, John. Watch me. Men ham tavsiya qilaman, men ham ko'rganman. Ota, oila munosabatlari juda endi u hudud ko'proq konservativniy hududda endi respublikachilarning nima deydi yorqin vakillari saylanadigan hududda emas, haqiqatda zo'r. Tavsiya qilaman mana. Men sitcom tavsiya qilaman. Office, men Britaniya versiyasini ko'rganman, keyin Amerika versiyasini amerikaliklar ham olishgan. Nima deydi shuni? Olishadi-yu o'zlarini yangitdan nima qilib. O'shani nimasi bor, britaniyalik shu muallifi bor, o'sha aytadi, qaysi biri zo'r, britaniyaniki zo'rmi, amerikanikimi zo'rmi desa, qanchasi britaniya, albatta britaniyaniki zo'rda dedi. Lekin bu g'alterning fikri boshqacha dedi. Amerika ko'p pul topgan, Amerika. Endi qora yumor, men muloqotlar uchun tavsiya qilaman, ingliz tilini o'rgangan yoki esdan chiqarmaslik uchun.
umuman qora yumor uchun tavsiya qilaman. U o'sha nimadagi ofisdagi nimalar bor, tipajlar deymizmi? Juda ko'p nimada mem. Agar bunday qarab ko'rsanglar, o'sha ko'p tushib keladi. Pretty conference room. Pretty land party. Am I gay? Body image. Ikkinchi aytmoqchi bo'lganim, ofis aytgan bo'lsa, Druzya, do'stlar, friends degan serial bor. Bu ham sitcom, nimami, mavsummi shunaqa. Qisqa-qisqa, lekin uni ham yumori muncha-muncha tushunarli, lekin qanaqadir bir muhitni ko'rsatib bergan. Shuni tavsiya qilaman. U ham men odatda nima uchun serial ko'raman? Yo serial ko'rsam ham ingliz tilida ko'rish harakat qilaman. Bu ingliz tilim uchun, ya'ni uni qaysidir darajada saqlab qolish. Ya'ni sen unga bir haftalab vaqt sarflaysan-da, vaqtingda hech bo'lmasa bitta plusi bo'lish kerak, ya'ni tilingga yordam berishga, nima qilishga. Haqiqatda yordam beradi. Mana shu ofis bilmadim, masalan, Friends, do'stlar seriali sizga bir qanaqadir ishonch olib kelib beradi. Umuman bir anu buyuk falsafa ko'rmaysan, no sen o'sha qahramonlarni yaxshi ko'rib qolasan, oxirida ularga qo'shilib yig'laysan. Qanaqadir mantiq yo'q-da oxirigacha. No sen shu perjivat qilasan, shularga achinasan. Nomi do'stlar-ku. Ha, nomsa. Masalan, do'st bo'lib qolasan. Ha, bitta u voqea bir uchta kafeda bo'ladi, i bitta uyda bo'ladi. 99% voqealar. Shuning uchun oxirida shu qahramonlar hammasini o'zgacha yaxshi ko'rib qolasan. Tavsiya qilaman shu Friends seriali. Juda ko'p pul topgan serialdan bittasi. Maybe I'll just stay here with Monica. Well, I guess we've established you staying here with Monica. Sizmi? Yo'q, bemo'. Qobil aka oramizda eng ko'p serial ko'radigan odam bo'lsa kerak. Shu Qobil aka tavsiyalari bilan men ancha oldim, bu ko'pchilik ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin men ishxonadagi yosh hamkasblarim bilan xulosa qiladigan bo'lsam, ular ko'p ko'rmagan, ko'p uchun o'sha qartadan qurilgan uy, ruschasiga Karchi domik, shu serial tavsiya qilgan bo'lardim. Shu eng o'z kamdan-kam serial ko'raman, shu ko'rganlarim orasida eng yoqqanlardan bittasi, shu birinchi, ikkinchi fasllari juda yoqadi. Ba'zan o'sha birinchi faslni qayta-qayta ko'rganman ham. Bu nima deydi, o'sha Amerikada hokimiyat qanaqa ishlaydi? Hokimiyat institutlar qanaqa? Biz institutlar deymiz ko'pincha. O'sha institutlar qanaqa ishlaydi? Fuqarolik jamiyat qanaqa ishlaydi? Endi chirkin tomonlari qanaqa? Uni qanaqa iflosgarchiliklar bo'ladi? Xalqaro munosabatlar qanaqa bo'ladi? Juda ko'p narsa olib chiqilgan. O'sha menga ayniqsa birinchi, ikkinchi fasllar yoqadi. O'zi 8 ta fasli bor. Oxirgi 8-inchi fasl juda yomon chiqqan deyshadi. Reytinglari ham juda past. Shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Menimcha juda qiziqarli bo'ladi va juda ko'p bilim oladi. Nima deydi ani? Siyosat haqida, Amerikaning siyosiy tuzilishi, siyosiy faoliyati haqida ko'p bilim olsa bo'ladi. Do the unpleasant thing. Va ikkinchisi, men o'tgan safar ham bitta multfilm tavsiya qilgandim. Bu safar ham shunaqa multfilmroq serial tavsiya qilmoqchiman. Bu ruschasiga endi o'zbekchasiga Sevgi, o'lim va robotlar yoki o'zchasiga shu Lyubov, smert, robot degan. Juda men endi o'zi hozir anu mayda Telba Max'ni nima deydi, prequel deydi, nima deydi, o'shani anaqasi chiqadi, Furiosa degani, o'sha juda kutyapman. Menga mana shu mavzu juda yoqadi, ya'ni post apokalipsis mavzusi yoki voqealarni muqobil rivojlanishi, ya'ni bunaqa bo'lmasa bunaqa bo'lib ketsa qanaqa bo'lardi, masalan, deylik Gitler yutganda qanaqa bo'lardi. Shu mashhur filmda mana shu ikkita mavzu juda ko'p ko'tarilgan. Ya bu orasida anu kino shaklida olingan seriallar ham bor. Lekin aksariyat qismlari shu multfilm animatsiya shaklida olingan. Bu animatsiyani bir xillarni sezmaysiz. Bu kinomi, animatsiyami? Juda qiziq, juda qiziq texnologiyalar qo'llanilgan. Va inson tasavvurini chegaralari juda bir cheksiz, umuman chegara yo'qligini ko'rasiz, deb juda bir qiziq narsalar o'ylab topishgan anu ijodkorlari. Buni o'zi ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak, balki anaqada bit kichkina spoiler bo'lsam aytaman, uni anaqa bor, internetda ijtimoiy tarmoqlarda ko'p aylanib yuradi. Xalajinligini ochsa, xalajinlik ichida sivilizatsiya rivojlanayotgan bo'ladi. O'sha bu lekin unda emas, adashmasam, unda emas, lekin shuni qidirib-qidirib shu serial topib qolganman. Undan ham zo'r narsalar bor-da, endi qanaqa bo'lib topishga, qanaqa bu narsalarni tasavvur qilishga tavsiya qilaman buni, o'sha tasavvurni ham kengaytiradi. Ja bir qiziq-qiziq voqealarni, alternativ rivojlarni ko'rish mumkin.
Ha, men hazır o'z asli ikkita seriya yozib qo'ygandim o'zim uchun. Bittasini hozir muhrim aytdi. Ha, bu yo'q. Lyubov, smert, roboti. Sevgi, o'lim, robotlar. Juda ham zo'r serial. Bu o'z aslida David Fincher nimalari tushargan? Ha, David Fincher boshlagan bu serial boshlarini David Fincher boshlagan. U 10 yildan oshiq suratga olingan Netflix anaqa buyurtmasi asosida va har bitta serialni umuman bir-biriga aloqasi yo'q kompaniyalar ishlagan. Dunyoni turli burchaklarida. Bitta qismini Kanadaga berib yuborilgan, bitta qismini Avstraliyaga berib yuborilgan. I bir-biriga aloqasi yo'q, lekin hammasi bir hech qanaqa xulosaga ega bo'lmagan, yakunda har bitta odam o'zi uchun xulosa qilib oladigan serial. Qisqa-qisqali bir o'tirishda ko'rib qo'ysangiz bo'ladi. Albatta ko'ring, bu rostdan ham odamni o'sha xayollari va siz ham shuni aytdingizmi endi shunda? Ha. Men boshda o'yladim, bo'pti. Boshqa aytib yoraman deb o'yladim-u, lekin boshqa aytib yoraymi yoki? Yo'q, menimcha yaxshi aytib yoraman. Ha, men to'ldirib birinchi o'yladim, hozir gapirayotganda bo'pti boshqa aytaman dedim, lekin qaror qildim shu qolishga. Top 10 ta desiz. I ikkinchi serial bu Chernoye zerkala degan serial bor. Qora oyna bo'ladimi uni o'zbekchasi. Bu ham shunga yaqin super texnologiyalar haqida serial, juda o'xshash. Shu serialni men tavsiya qilaman. Anaqa haliga qarta o'sha kartochkani doimiy ko'yib turasiz aytmoqchi edim. U Netflix endi eng birinchi dastlabki eng muvaffaqiyatli loyihalardan bittasi va o'sha Netflix deganingizga esimga tushib qoldi-da, ya'ni boshida chiq-chiq qilib boshlanadi, bu o'sha aynan o'sha serialdan olingan, uni ko'rsanglar bilib olasiz, aynan nimasiga bog'liqligini qacha aytib qo'yib yursa ham bo'ladi. Qilib chiq-chiq sizga. Xo'p, men o'zi yo, mayli. Bir minut, men bitta serial aytib qo'yaman. Top 9 bo'lib qolar ekan deganingizda buzilib qolmasin. Bitta serial maslahat beraman. Agarda kim thriller yoki detektiv janriga qiziqsa, Ganibal degan serial bor. Shu Ganibal degan serialni ko'ringlar, u haqiqatdan ham bir boshqacha san'at asari qilib yaratilgan. Ko'rsanglar, keyin fikrlaringizni yozsanglar bo'ladi. As an avid fan, I want to tell you, I am delighted. Men ko'pchilik biladi, yaxshi biladi. Ko'p kino ko'rmayman o'zi. Serialni-ku endi umuman aytmasa bo'ladi, chunki unga vaqt yo'q. Meni ko'rgan seriallarim yoki yoshlikdagi seriallar maktab davrlarida Muhabbat va ehtiros, Qish sanatasi, Oshin, Esmeralda, Shaytanat va hokazo. Jumon ko'rmagan seriallarni aytmadik deb. Tutash taqdirlar, yana ko'ngil ko'chalari, Sardor, opa singillar. Umuman shu domlar degan serial bo'lar. O'shani yo'mish qatda. Men gapim bo'ldimi? Alohida. Domlarni topish kerak lekin. Quyosh botmaydigan yurtdan menga juda yoqadi. Ha, quyosh botmaydigan yurt juda ham zo'r. Navoiy seriali Oybek nimasi? Ha, Navoiy video. Qutlug'qon. Alohida video serial. Ular bor menimcha, lekin domlar yo'mish qatda. Shuni bir topib ko'r. Domlar bor. Topsa, qidirsa topsa bo'ladi lekin. Xullas shunaqa. Yangi keyinchalik endi men hozir ularni tavsiya qilmoqchi emasman, chunki biz baribir imkon bo'lsa ko'rishni tavsiya qilamiz-ku, endi hozir kim o'shinni qidirib 2 seriya ko'rib chiqadi. Keyingi davrda men ko'proq qisqa seriallar ko'ryapman, mini seriallar. Shulardan biri bu Beckham seriali, yaqinda ko'rdim. Hujjatli film desa ham bo'ladi. 5 seriya o'zi, lekin ko'rib qo'yinglar, ayniqsa futbolni xilosmandlari bo'lsa, futbolga qiziqmaydiganlar bo'lsa ham ko'rsa bo'ladi. Umuman insonda o'sha eng mashhurlikka chiqqan paytingiz ham sizni boshingizga qanaqa kulfatlar kelishi, sizni sabrliligingiz, yaqin insonlaringiz sizga sizni qo'llab-quvvatlashi, umuman juda ham menga yoqdi Beckham seriali va ayniqsa nostalgiya bergani uchun ham yoqdi-da. Masalan, Beckhamni o'sha qizil kartochka olgan o'yinini jonli efirda ko'rganman yoki Manchester Unitedni g'alabalarini bevosita ko'rganman. O'shaning uchun juda ham sizni sevimli bolaligimdagi futbolchilar intervyular bergan juda ham zo'r serial. 5 seriya o'zi ko'rib qo'ysangiz bo'ladi. Flashback bo'ladi. 1 soatdan 5 soat vaqtingiz ketadi. Bir o'tirishda ko'rib qo'ysangiz bo'ladi. Became a global phenomenon. David Beckham unstoppable.
ikkinchisi sal uzunroq, lekin haqiqatan ham rostdan yoqdi. Bu qog'oz uy, bu majnun dom. Ispanlarniki, bu ham zo'r ekan, haqiqatan ham ikkita mavsumi bor, ikkala mavsumini ham ko'ring. Bir guruh jinoyatchilarni, o'g'rilarni dastlab o'sha pul o'g'irlash uchun pul chiqaradigan o'sha monetni dvor deydi, o'sha yerga o'g'irlikka tushishi, keyin tilla o'g'irlash uchun, ikkinchi mavsumda tilla o'g'irlash uchun tushishi. To'g'ri, dem fantastika, lekin juda mazza qilasiz. To'g'risi, ana keyingi serialsini hali bir o'tirishda ko'rasiz-da. Xullas, juda ham zo'r, menga juda yoqdi va men endi uni yaqinda ko'rib chiqdim-ku. Spoiler qilasanmi? Yo'q, spoiler qilmayman. Qayerdadir yozsam, menga yoqdi desam va bir o'tirishda ko'rib chiqdim desam, boshqalar aytayaptiki, endi tasavvur qiling, biz uni keyingi seriyasini kutganimizni, deyapti-da. Ana chiqqan paytidayoq ko'rganman, keyingi seriyasi keyingi haftada boshqada chiqqan. Endi biz haligi qanaqa kuyga tushganimizni tasavvur qiling, deyapti-da. Sizga ko'p mazza bo'lgan, hammasi chiqib bo'lganini ko'rgansiz-da. Lekin bu seriallar bu anov emas, haqiqatda zo'r seriallar tiqilayotibdi. Juda ko'p. Masalan, men hozir hech kim tilimizda yangramadi, masalan Game of Thrones, masalan Taxtlar o'yini. Men ko'rmaganman. Ham deylikda, o'sha bir boshida chiqqanda, u ham xuddi shuni yakshanba kuni kechqurun qo'yiladi, nimada? Dushanba kuni ertalab. Ertalab uni anov versiyasini topib, qayerda chiqqan ko'rib, keyin spoiler yozish qancha kayf berishini bilmasdingiz, boshqalar ko'rishidan oldi. Hozir anov shogunniga, shogunda, shogundiga serial bo'lyapti, ular yozyapti, palonchini o'ldirib qo'yar ekan. Iflos ekan, o'ldirib qo'yadi. To'g'ri, zo'r seriallar ko'p haqiqatda. Hozir shu muhokama bo'lyapti. Hozir aytilgan seriallar endi bizda hozir to'satdan o'zi endi buni aytaveraylik. O'zi bugun aytadigan narsalarimiz reytingimiz o'zi Sherali Jo'rayevning qo'shiqlari bilan bog'liq edi. Lekin oramizda bilinglarki, Sherali Jo'rayevni bir 10 ta qo'shig'ini sana bera olmaydigan do'stlarimiz ham bor ekan. Bor. Shuning uchun keyingi safar bular tayyorgarlik ko'rib kelishga va'da berishdi. Sherali Jo'rayevni biz yoqtirgan ikkitadan qo'shig'ini ham albatta tavsiya qilamiz. Qo'shiqlar haqida ham albatta gaplashamiz. Shuning uchun to'satdan hozir 5 minut avval biz serial haqida gaplashishga kelishib oldik va bu birinchi bizning xayolimizga kelgan seriallar. Lekin albatta bu seriallar tavsiya, haqiqatan ham tavsiya qilingan. Ko'rgan bo'lsangiz bu haqda izohlar yozing. O'zingizning reytingingizni tuzing hozirga aytgan seriallarimiz haqida va o'zingiz ham serial bizga tavsiya qilishingiz mumkin. Masalan, o'zingiz serialni nima uchun ko'rasiz? Dam olish uchunmi? Masalan, men shu ko'proq vaqtim bo'lib qolsa, bir 2-3 kunlik dam olishlar bo'ladi-yu. O'sha paytda vaqt o'ldirish boshqa narsa. 31 dekabrdan tashqari. 31 dekabr shunaqa 5 kunlik damlar bo'lib qolganda, shu ishdan ozgina chalg'iy deb serial ko'raman. Ha, yo'lda yurganda. Masalan, o'zi ko'rmaslikka harakat qilaman, chunki bitta ko'rganimdan keyin ana o'sha o'sha kartochka domik bor-ku, stavka qilgansiz, hamma gapirgandan keyin bitta ko'rganman-da, shunda o'tirib qolganman-da. I shunchalik yomonki bu serial degan narsada. Ana endi aytish kerak, masalan, boya siz aytdingiz, muhtasham 100 yil tavsiya qilmoqchi bo'lsangiz-da. Xotin ko'rib o'tganda yonda o'tirib ko'rganman-da, o'zi qiziqib ketib, uxlaganda davomini ko'rganman. Ya'ni yomon narsa o'z serialda, o'ylab qarasa, vaqt topib tashlaydi. Lekin qiziq. Seriallarni doimiy homiyasi bilsiz, shu iste'mol bozorida tovar taklif etuvchilar. Masalan, uchun bu iste'molda oshiradi. Seriallar prime time mahsulotlar. Seriallar doimiy ravishda iste'molda oshiradi. Bu buyurtmani, ya'ni dastavka servisini ham hamma yoqdaga ko'p rag'bat, iqtisodiy rag'bat beradigan vositalardan biri hisoblanadi. Ko'p gapiraman-u, shu nimada oldindan bir aytdim shakli. Britaniyada masalan qaysidir serialni muhim soni, bu mash chiqadi, hamma kutyapti. Bugun nechada 9 dami 8 da bo'ladi. Yevropa ittifoqi payti bo'lgan paytda Britaniyaning energiya o'sha vazirligi yoki energiya tashkiloti Niderlandiya bilan Fransiyaga zapros jo'natar ekanda, hozir hamma Britaniyaga o'tib serial ko'radi yoki futbol bo'lishi mumkin. Ko'pincha serial. Hammasi to'sturnonni, to'sturga non tiqib, shu narsasini tayyorlaydi. Elektr yetmay qoladi. O'shaning uchun iltimos, ana tayyor bo'lib turinglar, bizga elektr uzatish kerak der ekanda. Britaniya tayyorlanar ekan serialni. Britaniyani elektrni 50% ni Fransiya beradi o'zi. O'zi seriallar umuman siyosatga ham juda katta ta'sir ko'rsatadi. 1996-yilda Rossiyada Yeltsin va Zyuganov ikkinchi turda, Rossiya tarixida yagona ikkinchi tur belgilangan.
yoz iyul oyi bo'lgan bu va odamlar dachaga ketib qolmasin deb oddiy Mariya degan serial o'tkazil bo'lardi. Shuni yakshanba kuni qo'yilmagan o'zi hozirda. Yagona marta shu yakshanba kuni oddiy Mariya serialini yakshanba kuniga qo'yishgan. Odamlar dachaga ketib qolmasin, ovoz berishda ishtirok etishini ta'minlash uchun, oshirish uchun shu narsani. Bu mana kambag'al mamlakatlarda juda katta foydalaniladi. Hindiston misol. Biz ya'ni Esmeralda qo'yilgan payti Dallas bo'lardi. Dallas qo'yilgan paytlari ani o'g'irliklar ko'p bo'ladi. Molini otib ketsa ham bilmagan. Shunaqa bo'ladi. Bo'lib ham u paytlarda hammada ham televizor bo'lmasdi-da. Misol eslayman. Yig'ilishib ko'rilardi. Kimdir uyida, ayniqsa yozda bo'ladigan bo'lsa, hamma borib ko'rardi. Boshqalarning uyini shipirib ketgan paytlari ham. Oddiy odamlar hayoti juda vajli narsa-da. Masalan, rahmatli bobom anoni ko'rardi, Marina Klarani ko'rarmadi. Har deganda bir bo'sh qiz edi-yu, bir birov o'g'irlab ketarmidi, birov aldab ketarmidi. Endi shuni ham o'ylayman, shuncha momo bo'ladi. Ay, ay deb televizorlarga ulashib o'tirardi, rahmatli. Serial, mana uzoqqa bormaylik, xalq xizmatkori seriali, umuman Ukrainada yangi siyosiy madaniyat yaratgan. Ya'ni ideallarni yaratganda Ukrainada Ukrainaning rahbari qanday bo'lish kerak, davlat qanday bo'lish kerak, qayerga qarab yurish kerak. Va hayotga ko'chgan. Hayotga ko'chgan, ha, xuddi. Ana professional futbolligiga to'g'risida gaplashdik-ku. Endi o'sha ular hozir mana har yili yangi shartnoma imzolagan futbolchilar ro'yxatini chiqaradi, yoshlar. Shu bir o'tirib, ana qilib chiqdim. Bir qiziqib qoldim, bir spiskasini ochganimda qarasam, Asadbek degan ism ko'p ekan-da. Iya dedim-da. Keyin oxirgi 3 yillik hammasini oldim-da, bir yig'dim. Juda ko'p Asadbek, ya'ni 2001, 2002, 2003, 2004 tug'ilgan bolalar Asadbeklar rasa ko'p. Ya'ni hozir aytishadi Muhammad Ali ya, eng ko'p qo'yilgan ism. O'sha paytda shu serial ta'sirida Shaytanat 99 2000larda qo'yilganmi? Rasa ko'p Asadbek qo'yilgan ekan-da. Shunaqa. Meni o'zim ammamning bir eng katta nevarasi ham o'sha paytlar tug'ilgan Asadbek. Hammasi bek. Ha, yaxshi qiziq seriallar. Rahmat sizlarga. Ko'rishguncha deb qolamiz. Xayrlashmaymiz, chunki biz yana efirga qaytamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar.